FC Mobile'ga yangi sezon, yangi event, yangi o'yinchilar keldi. U yerda Kevin De Bruyne, Cruyff, Lam, Rooney juda ko'p zo'r o'yinchilar kelgan. Bugun bizlar open pack qilib birontasini olishga harakat qilamiz. Sizlar videoni oxirigacha ko'ringlar. Kimlar tushganini ko'rib olasizlar. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Biz videoga o'tamiz. Ketdik. Mana o'sha yangi kelgan o'yinchilar: Kevin De Bruyne, Cruyff, Lam, Dudek, Declan Rice, Zamarona, yangi bratanimiz kelib, togaxonimiz xullas. Bu joyda mana tepadagi hammasi mana 3 ta turgan De Bruyne, Cruyff, Lam bular legenda, juda zo'r o'ynashadi. Pul B'da Alaba, Muslera kelibdi. Musleraning statistikasi o'ta kuchli. Aubameyang qo'ygani qiziq emas xullas. Ramadan pakda yangi o'yinchilar yo'q, eski o'yinchilar. Menimcha 2 kundan keyin keladi yangi o'yinchilar Ramadan pakka. Bu qiziq emas. Future Starsga Balenciaga kelibdi. Blank bu ancha o'ta zo'r o'ynaydi. Tevami pasmi Lyuboyda o'ynab ketaveradigan juda zo'r himoyachi hisoblanadi. Rooney, Due, Karik, Pau Kubarsi, Orale kelibdi, lekin Abduqodir Husanov kelmayapti. Abduqodir Husanov yo'q, Ramazonga yoki demak shu Future Starsga kelish kerak xullas. Nima bo'lgan taqdirda ham qaniydi birinchi bittadan like bosib, obuna bo'lgan podpischilar uchun ochsak, eslar yozib o'tinglar. Mana kimga nima tushdi? Ryan Cherki tushdi bizga xullas. Birinchisi Ramadan Pay Tolisse Future Starsdan, davay Future Starsdan Woman Walkout Angliya Orale, Elba, Erma, Everton, Dribbling ulas. Mayli. 9 ta qolibdi. Bitta 9 ta sira ochib qo'yamiz. Sira. Davay hozir bizga Kevin Afrika, Sidam, Tottenham va bu Bissouma ekan. Mayli. Bulardan ham ochib qo'yaylik. Ramadan pak emas. Mana ochib qo'yaylik. Mana ochib qo'yaylik. Mana. Shuni ochib qo'yaylik. Mana ikkovdan bitta ochaylik, keyin 10 ta ochamiz bundan sirazi. Yana yurkatda buni yaxshi berar ekan, yaxshi tushar ekan. Yana o'sha bolami? Erma, PSG, Traore. Qanaqa qism bular? Ya'ni musor tushdi. 5 taga bundan ochib qo'ysak endi Future Starsdan, bu Future Starsdan kimnidir kapet legin surtunmaydi. Kimnidir ushashimiz kerak-da. Qani? Angliya Elba, Erma, bu bola odam emas ekan. Mana dribbling, mana dribbling nechi? Dribbling kuchli ekan. Capet Legends ochib qo'yamiz. Musor bitta bundan ochib qo'yamiz yana, davda ne Capet Legends ochaylik. Yangi